bir qush bo'lar ekan. Boshqa qushlar kabi qiynalib olislardan bolalariga rizq olib kelar ekan. Qartayib, holsizlanganda bolasiga rizq topolmay iniga qaytib kelgan paytda o'zini etidan yulib bolalariga berib bola boqar ekan. Bolasi ulg'ayadi, lekin qush halok bo'ladi. Otalarga o'xshaydi ya. Aslida otalar ham shu, jonini berib farzand boqadi. Bolam, bolam, bolam deydi. Bu muhabbatga esa gohida javob bo'ladi, gohida yo'q. Yoshlikda hovliqib hayolim jononlarda ota onam o'ylama